Perevallarda ve dalni reslarda qiynalmay. Tepasini ochish kısmını pul bilan ochib yopsa bo'ladi. Faqatgina farqi yotoq joyda bo'lib, odna spalni va dux spalni farqida bo'ladi. 18 tonnagacha yuk bemalol ko'tara oladi. Yana bir qulaylik tomoni, metan gaz o'rnatish xizmati o'zimizda mavjud va gaz o'rnatish bularda muammosiz. Bir kun ichida olib chiqishingizlar mumkin. Assalomu alaykum China Motors obunachilari. Mana bugun biz China Motors kompaniyasining skladida mavjud bo'lgan texnikalarimizni kichik obzorni qilib o'tamiz. Bu ishda bizga China Motors kompaniyasi xodimi Jo'rabek akamiz yordam beradilar. Assalomu alaykum Jo'rabek aka, yaxshimisiz? Bugun obunachilarimizga iloji boricha mana shu sotuvda mavjud bo'lgan, nalichida bo'lgan texnikalarimizni qisqacha obzorini va narxlari to'g'risida to'xtalib o'tsak. Xo'p, hozirda O'zbekistonda yaxshi daromad keltiradigan texnikalarimizdan, bular Fav brendi ostidagi texnikalarimiz. Ularning turlari juda ham ko'p. 7,5, 8,5 usti yopiq furgon va usti ochiq shtorkalarimiz bor. Ular haqida hozir qisqacha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xo'sh, birinchi texnikamiz Fav furgonimiz 7,5 metrlik. Yuk ko'tarish hajmi bularni 18 tonna bo'lib, yoqilg'i turi dizelda ishlaydi. Yoqilg'i hajmi 230 litrgacha o'z ichiga oladi. Yana bir qulaylik tomoni, metan gaz o'rnatish xizmati o'zimizda mavjud va gaz o'rnatish bularda muammosiz. Agar o'zimizda metan gaz o'rnatilsa, 1 yillik kafolati bilan qilib beramiz. Ko'p xaridorlarni qiziqtiradigan savollardan biri, motor, xadovi qanaqa, nima bo'ladi? Yuk ko'tarishlarda azob bermaydimi? Perevallarda chiqqanda azob bermaydimi? Yuk ko'tarishlar qanaqa bo'ladi? Hammasida motor jihatidan ham bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Bu mashinalarimiz nafaqat O'zbekiston talabiga, Yevropa talabiga ham javob beradigan mashinalardan bular bo'lib, 260 ot kuchiga ega. Bular perevallarda va dalni reslarda qiynalmay 18 tonnagacha yuk bemalol ko'tara oladi. Xo'sh, keyingi texnikamiz Faf 7,5 metrlik shtorkalik varianti. Bu mashinamiz ham hozirgi kunda talab juda katta. Bu mashinamiz haqida ham qisqacha ma'lumotlarni kamiz tushuntirib o'tadilar. Bu mashinamiz 7,5 metrlik furgon, usti ochiladigan shtorlik hisoblanadi. Bular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, 260 ot kuchiga ega. Buni ham yoqilg'i turi dizel va yoqilg'i hajmi 300 litrgacha bo'lib hisoblanadi. Bularda ham metan gaz o'rnatish muammosiz. Tepasini ochish qismini pult bilan ochib yopsa bo'ladi. Ichkari qismi polnisi obshivka qilingan. Xo'p, ichkari qismini ham ko'rib o'tadigan bo'lsak, bular ikki moslik hisoblanib, resort tizimida ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, ichkari qismi polnisi obshivka qilingan. Haydashga tayyor mashina. Va buning orqa qismida o'zining kameralari mavjud. Bu yana bir shoferlarimiz uchun qulaylik tomoni. Ichkari qismida shu kameramizning monitor tizimi ham bor. Kabina qismiga keladigan bo'lsak, barcha Fav mashinalarining kabinalari bir xil hisoblanadi. Faqatgina farqi yotoq joyda bo'lib, odna spalni va dux spalni farqida bo'ladi. O'rindiqlar soni 3 kishiga mo'ljallangan. Torpedalari juda ham chiroyli ishlangan, ko'rib turganingizdek. O'zining monitorlarga ega. Bu esa orqa va oldi kamerani ko'rsatib turadi. Ruli multirul. Oyna ko'targichlari esa elektronik knopkalari mavjud. Korobka qismiga keladigan bo'lsak, 8 pog'onali korobka mexanistik hisoblanib, 4 ta panijni va 4 ta povishni korobkasiga ega. Va shoferlarimiz uchun mo'ljallangan sidena vazdushni hisoblanib, juda ham yumshoq. Uzoq yo'llarda ham charchab qolmaysiz. Hozir barcha turdagi mashinalarimiz sotuvda mavjud. Bir kun ichida olib chiqishingizlar mumkin. Narxiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, furgonlarimiz 7,5 metrligi 40 ming bilan chiqadi, 8,5 metrliklari 42 ming atrofida chiqadi. Usti ochiladigan shtorkaliklar esa 7,5 metrliklari 42 ming va 8,5 metrliklari 43 ming atrofida chiqadi. Kimga shunaqa texnikalarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin.